hadislardan saboqlar dir poshsho ota onangni haqorat qilma abdurazzoxjon ko'chaga chiqqan edi o'rtoqlari inomjon elnur shokir yugurib kelishib atrofni o'rab olishdi ularning ust boshiga g'ubor qo'ngan edi nimaga o'ynagani chiqmayapsan abdurazzohjon so'radi inomjon kitob o'qiyotgandirda dedi shokir ingliz tilini o'rganyapsanmi bitirladi elnur yo'q men payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'zlarini o'rganyapman u kishining so'zlari hadis deyilar ekan buni menga bobom o'rgatyaptilar hozir anchasini o'rganib oldim qani bizga ham aytib berchi qiziquvchanlik bilan dedi elnur ha aytib bera qol takrorladi shokir yaqinroq kelib bobom kim o'nta hadisni yod olib o'nta do'stiga o'rgatsa kelajakda hamma orzulari albatta ushaladi deydilar rostdanmi deyishdi bolalar baravariga unda tezroq ayta qol men kelajakda uchuvchi bo'lmoqchiman men general bo'lmoqchiman men futbolchi bo'lmoqchiman bolalar birin ketin hovliqib gapira boshlashdi tezroq ayta qolgin birdaniga iltimos qilishdi ular mayli eshitinglar bo'lmasa gap boshladi abdurazohjon qarindoshlik aloqasini uzgan odam jannatga kirmaydi e men buni eshitganman dedi inomjon kecha buvim ammamga aytayotgan edilar ammam bo'lsa ishlarim ko'payib ketib xolamdan xabar ololganim yo'q deb yig'ladilar yana ular diydor qiyomatga qoldi dedilar birpas jim tursangchi inomjonga yov qarash qildi shokir ikkinchi hadisingni ayta qol davom etdi u avval birinchi hadisni takrorlanglar bo'lmasa abdurazzoqjon bolalarga qarab dedi bolalar bir ovozdan takrorlashdi qarindoshlik aloqasini uzgan odam jannatga kirmaydi abdurazzohjon xursand bo'lib ketdi va ikkinchi hadisni hadisnib bobosiga taqlidan dona dona takrorladi bir biringizni yomon ko'rmang bir biringizga hasad qilmang bir biringizga qarshi tadbir qilmang ey allohning bandalari birodar bo'ling musulmon kishiga uch kundan ortiq arazlab yurish halol emas namuncha uzun ekan buning boshqasini ayta qol odatdagidek aytaqol odatdagidey hovluqdinomjon abdurazzohjon boshqa bir hadis aytish uchun endi og'iz juftlagan edi shokird dedi shu hadisni yana takrorla abdurazzohjon takrorladi bizning doniyor bilan arazlashganimizga bir haftadan oshib ketdi u biz bilan o'ynagani kelmayapti davom etdi shokir unda uyga borib kechirim so'raylik dedi inomjon men bormayman ketish uchun taraddudlandi elnur elnur doniyorni sen xafa qilgansan arazlashib yursak gunoh bo'lar ekanku yo'lvorgan nomo dedi inomjon nima gap polvonlar nimaga tortishyapsizlar shu payt darvozadan abdurazzohjonning bobosi sharif bobo chiqib keldi bolalar boboga doniyor bilan bo'lgan voqeani aytib berishdi ayb elnurda yugurib ketayotib doniyor elnur bilan to'qnashib ketib har ikkovi yiqilib tushdi elnur doniyorni yomon so'zlar bilan haqoratladi shuning uchun u biz bilan o'ynamayapti dedi inomjon kecha do'stimizning onasi fotima xoladan doniyor nimaga o'ynagani chiqmayapti deb so'rasam o'g'lim odobsiz bolalar bilan o'ynamaydi dedilar elnur o'sha kuni doniyorga yomon gap aytgandida elnur qizarib ketdi va yerga qarab qoldi unda yomon ish bo'libdi dedi sharif bobo bu haqda payg'ambarimizning hadislari bor bolalar sharif boboning og'ziigai betoqatlik bilan tikilib turishardi nabiy sallallohu alayhi vasallam deb gap boshladi sharif bobo payg'ambarimiz bir kishining ota onasini so'kishi gunohi kabiralardandir dedilar qanday qilib o'z ota onasini so'kadi deyishdi bir odamni so'kadi u esa uning ota onasini so'kadi dedilar tushundilaringizmi odati bo'yicha tomoq qirib qo'ydi sharif bobo va davom etdi kimki birovning ota onasini haqoratlar ekan o'z ota onasini haqoratlagan bo'ladi hadisning mazmuni shunaqa xo'sh elnur polvon do'stimizdan kechirim so'ragani boramizmi elnur ko'zini yerdan olmay bosh tebratdi unda tezroq doniyor polvonning oldiga borib uzr so'ranglar so'ranglarda boshqa bunday noma'qulchilik qilmanglar deb bosh chayqadi bobo xo'p bo'ladi deyishdi bolalar baravarga va ba, taraddudlanishdi polvonlar to'xtatdi bolalarni sharif bobo bundan keyin ko'chada changga belanib yurmasdan har kuni bittadan hadis yod olamiz keyin do'stlarimizga ke ham o'rgatamiz shunda o'zbekning haqiqiy polvonlari bo'lamiz nima dedingizlar mayli bobojon deyishdi bolalar bir ovozdan va doniyorlarning uyi tomon yugurib ketishdi